alloh taolo quvilgan shaytondan panoh bersin rahman rohim olloh nomi bilan olamlarning robbi allohga hamdu sanolar bo'lsin payg'ambarlarning saidiga u zotning olibaytlari ashoblari va yo'llaridan yurgan dinlarni mahkam tutgan barchaga salovatu salomlar bo'lsin allohim bizga o'rgatgan ilming bilan manfaat bergin bizga foydali ilm o'rgatgin allohim bu darsimizni xolis roziliging yo'lida bo'lishini nasib qilgin bugun biz ushbu davramizning so'nggi suhbatida o'tiribmiz alloh taolo uni sizu bizga manfaatli qilsin muftiy va faqihlarga tegishli qoidalar haqida gap boshlashdan oldin avvalgi suhbatlarga doir savollar bo'lsa javob beramiz marhamat shayx ahmad birinchi savolim shuki ilmul maqosid bobida kitob yozganlarning barchasi tahallulchilarmi ho'p berilgan savol shunday ekan maqosid borasida yozganlarning hammasi ham tahallulchilardan deb e'tiborga olinadimi maqosid bo'yicha kitob yozganlarning birontasi mo'tabar ilmiy qiymatga ega bo'lgan meros bo'lib kelgan mazhab ilmlariga muvofiq keladigan yo'nalishda yozganini shaxsan men bilmayman maqosid bo'yicha kim biron narsa yozgan bo'lsa mutlaq ijtihodni qaytarish kerak hamda maqosid ilmi fiqhiy mazhablarning o'rnini bosa oladi degan yangi asr g'oyalaridan ta'sirlangan bo'lib chiqadi bu gaplar bu mavzuda kitob yozganlarning shaxsiyatiga nisbatan tana emas lekin voqelik shuni ko'rsatib turibdi ayrimlari haqiqatdan ham ixlosli niyat to'g'ri xayrli fazilatli kishilar bo'lishi mumkin lekin bu borada yozganlarning barchasida ilmiy salohiyat muammoli ekani ko'rinib turibdi bundan tashqari bu odamlar fuqoholarning mo'tabar fiqhiy maktablarning maslakidan yurmagan oqibatda zamondosh olimlarning mazkur tushunchalardan ta'sirlanish iskanjasiga tushib qolgan agar o'shalar bu gaplarimizni eshitsa yoki shunga ko'zi tushsa davosini qaytadan o'rganib chiqishini bu ishi bilan shariatga katta buzg'unchilik qilayotganini chuqur asoslarga ega bo'lgan shar'iy ilmlarni asli noma'lum bir narsaga alishtirayotganini anglab yetishini alloh azza va jalladan so'rab qolardim vallohu alam yana savol bormi yana bitta savolim bor hanafiy mazhabini o'rgangan tolibi ilm hanafiy mazhabi bo'yicha fatvo berishga layoqatlimi yoki doktorlik darajasiga chiqmagunicha o'qishni davom ettirish kerakmi savol uh, shunday ekan hanafiy mazhabida o'qigan kishi mazhabga ko'ra fatvo berishi joizmi yoki fatvo berishdan oldin doktorlik darajasini olgunicha kutishi kerakmi ya'ni chegaralar qanday kamina faqir bandaning bilishicha hozirgi kunda dunyoning hech bir joyida hanafiy fiqhidan doktorlik beradigan universitet yo'q bizning urdundagi hanafiy fithi litseyi bakalavriat va magistratura darajasida universitet tizimida fiqhni akademik tarzda o'qitish dasturini boshlagan dunyodagi birinchi akademik litseydir dunyoda bu boradagi birinchi litsey shudir lekin hozir magistratura bosqichidamiz phd ya'ni doktorantura bosqichi hali ochilgani yo'q yanagi yilgacha bunga qo'yilgan shartlar to'liq bajarilib phd ochilib ketishini allohdan umid qilamiz shoyat keyingi yil phd tizimini ochishga ruxsat berilsa demak birodarimizning savoli voqelikdagi narsa haqida emas ekan savol hali kelajakda kutilayotgan narsa haqida ekan bu masala alloh bizga doktorlik bosqichini nasib qilishiga bog'liq xo'sh biror talaba yoki olim doktorlik unvonini oldi deylik hatto bizning institut ham kelajakda oldi deylik bu uning fatvoga salohiyatli ekanini bildiradimi ha akademik o'qishlarda muammo bor bu gapni o'zimizning litsey haqida ham gapirsak bo'ladi muammo shuki ayrimlar faqat diplom ya'ni hujjat shahodat uchungina o'qiydi ilmga xohish bo'lmaydi bundaylar diplomni olsa ham talabga javob bera olmaydi to'g'ri akademiyada eng zo'r fursat eng sifatli ta'lim bo'ladi lekin o'zi ilm olishni istaganlar uchun tirishib o'qiganlar uchun ilmga borini berganlar uchun lekin bakalavrni bitirgan lekin fikri buzuq kimsalar ham bo'lishi mumkin undaylar ham uchrab turadi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan yillab birga yurgan lekin munofiq bo'lgan ayrim shaxslar yashagan ya'ni hamma ish risoladagidek bo'ladi degan gap yo'q demoqchiman demak eng asosiy narsa o'quvchining intilishi o'zlashtirishi e'tiboridir lekin ayrim tirishqoq talaba birodarlarimiz hali bakalavr bosqichida o'qiyotgan bo'lsa ham astoydil harakat qilib o'quv rejasidan tashqari boshqa ilmiy suhbatlarni ham kuzatib borsa qo'shimcha kitoblar mutolaa qilsa hali uchinchi yoki to'rtinchi kursda bo'lishiga qaramay ilmiy salohiyati doktorlik olganlardan yaxshiroq bo'lishi mumkin demak masala bugun suhbatlashadigan mavzuyimiz bo'lmish fiqhiy malaka hosil qila olishga ilmni chuqur o'zlashtirishga borib taqalar ekan bu layoqat masalasi yillar bilan ham diplom bilan ham o'lchanmaydi diplom ya'ni shahodatnoma bu malakani hosil qilish uchun vosita xolos ammo hamma narsa ham diplomga bog'liq emas masalan bir kishi bir yilda qattiq jiddiy jahd bilan o'qib boshqasi o'n yilda o'zlashtira olmagan ilmni egallashi mumkin bunday holatlarni shaxsan o'zim ham ko'rganman juda astoydil uzluksiz tirishgan odam bir yil ichida o'n yil o'qigan odamdan yaxshiroq ilm va tushuncha hosil qila olishi mumkin demak gap qayoqda ekan harakat qilish intilish bardavomlik shayxlarning darslariga muntazam qatnashish kitoblar o'qish darslarga g'ayratli bo'lish ko'p mutolaa qilishdi ekan mana shu tartibga qattiq rioya qilgan odam ozgina vaqt ichida uch to'rt yilda ham fatvo bera olish darajasiga chiqishi mumkin agar shu tarzda to vafot etgunicha o'z ustida ishlab ilm olishda davom etsa fatvoda juda baland darajalarga erishadi bular haqida birozdan keyin gaplashamiz savollar tugadimi yaxshi alloh barchangizga barakotini yog'dirsin bugun o'tgan suhbatimizda boshlab qo'ygan mavzuyimizni oxiriga yetkazib qo'yamiz o'tgan safar tolibiy ilmlar tahsil jarayonida kitoblargagina suyanib qolishi mumkin emasligi bu narsa hozirgi kunda ummatga yetgan eng katta musibat bo'lib qolgani haqida gaplashgandik hozir ko'pchilik ilm tahsilida faqat kitoblarga quruq mutolaa qilishga suyanib qolyapti oqibatda xato fahmlash yuzaga kelyapti degandik so'ng undan keyingi nuqtaning mulohazasini aytgan edik hatto shayxlar ya'ni ustozlar olimlar bilan ilm o'qisa ham baribir fiqhiy malaka egasi darajasigacha yetishi lozim degan edik bugungi suhbatda esa birinchi navbatda mo'tabar faqih va fiqhiy malaka to'g'risida gaplashamiz keyin mo'tamad va mo'tamad bo'lmagan kitoblar haqida gaplashamiz so'ngra fatvo berishga ya'ni muftiylikka tegishli boshqa qoidalar haqida so'z yuritamiz avvalo mo'tabar faqih tushunchasi haqida gapirsak bu mavzu bizga uch maktabning farqini ko'rsatib beruvchi suhbat mavzusi bilan chambarchas bog'liqdir tahallulchilar tashaddudchilar va avval aytganimizdek mazhablar maktabi bo'lmish tavassud maktabi suhbatlarimizning boshida buni haq yo'ldagi maktab dedik shundan boshqasi esa botil ilmiy qiymatga ega emas tahallulchilar bo'lsin tashaddudchilar bo'lsin bular mustamlakachilarning ishi dedik hozir biz kimni olim deyish mumkin degan savolga to'g'ri javob topmoqchimiz shunga qarab olam odamni boshqalardan ajratib olamiz bu suhbatimizda ham ko'rib turganingizdek iloji boricha har qanday shaxsning ismini aytishdan yiroqda bo'lmoqchimiz biz faqatgina sifatlarni zikr qilamiz o'ylaymanki bu yerda o'tirganlar tahlil qilishga aytilajak sifatlarga qarab falon yoki piston shaxsni mavzuga kiritishga qodir bo'lsa kerak men birinchi navbatda mo'tabar faqih haqida gapirmoqchiman mo'tabar faqihning sifatlari qanday bo'ladi mo'tabar faqihning birinchi sifati shuki u taqvoli ehtiyotkor ilmiga amal qiluvchi odam bo'lishi kerak nima uchun taqvoli ehtiyotkor bo'lishi kerak chunki u allohning hukmini aytuvchi odam bo'ladi allohga nisbatan sodiq bo'lmagan odam bandalariga nisbatan mü? ishonchli sodiq to'g'ri bo'lishi mumkinmi xuddi shuningdek Allohdan qo'rqmasa bandalardan qo'rqishi mumkinmi mü? shar'iy hukm olishda Allohdan qo'rqmaydigan odamga ishoniladimi yo'q fosiqligi bilan tanilgan ko'rinishidan taqvosiz allohdan qo'rqmaydigan odam bu ishda işte qabul qilinmaydi bu dindir uni kimdan olayotganingizga qarang deyilgan demak ehtiyotkorlik va taqvo asosiy va muhim masala ekan hamma ishning boshi mana shu ilm alloh azza va jallaning atosi va tavfiqidir deymiz shunday ekan allohga sodiq bo'lmagan odamning ilmiga ishonib bo'lmaydi chunki unga alloh tomonidan futuhatlar kelmagan allohdan qo'rqinglar shunda Alloh sizlarga ilm beradi deyiladi oyatda xo'sh taqvo bo'lmasa ilm o'rgatish qayoqdan bo'lsin taqvo bo'lmagan odamdagi ilm quruq gap valdirash bo'ladi xolos ba'zan birorta ma'ruzaga borib shundaylarni eshitib qolasiz gap so'zlari chiroyli juda go'zal tartibli bir adı adı olmasa, gəb, tekis lekin yarim soat eshitganingizdan keyin bu ma'ruzadan nima oldingiz desam umuman foyda olmagan bo'lasiz gapirishida uslub bor so'zlari joy cay joyida lekin qiymatga ega biror ilmiy ma'lumot bormi ilmdagi daqiqlik bormi yo'q ko'pgina hurmat e'tiborli kishilar haqida gapirishadi ismlarni zikr qilmasdan aytaman o'shalardan biri to'g'risida aytishgan buni kitob yozgan asarlar bitgan gapirgan keyin aytgan gapidan qanday ilmiy xulosa natija oldingiz deyilsa gapida hech qanday ta'sir natija mazmun yo'q yoki ya yozgan kitobida o'qimishli odam uchun hech qanday foyda yoki tuturuq ko'rmadim deyishadi uni qarang gapi bir tekis gap tuzishi tartibli hammasi joyida lekin ichida ilm degan narsa yo'q chunki ilm faqat alloh taoloning tavfiqi bilan bo'ladi boyagilar doska oldiga chiqib sizga bir narsalarni qoyil maqom uslub bilan chiroyli tartibda yozib berishi mumkin lekin ularda ilmiy aniqlik teran fikr bo'lmaydi tashqi ko'rinishdan hayratga tushasiz lekin mohiyat mag'z ma'no mazmun topa olmaysiz ammo hozirgi mavzuyimiz aynan bu emas men shuni tushuntirmoqchi edimki qanday kitob bo'lsa bo'lsin aslida ilmning haqiqati uning mohiyati kitoblardan olinmaydi haqiqiy ilm uchun alloh azzavajallaning tavfiqi kerak kitoblardagi iboralarni to'g'ri fahmlash ne'matiga muyassar bo'lish kerak ayrimlar gap so'ziga har qancha bezak bermasin mana shu rabboniy nusratdan mana shu ilmi laduniydan ilohiy tavfiqdan bebahra bo'lgani uchun ularning gapida ilm ahlining nazdidagi xulosa natija degan narsa yo'q shunday ekan kim ilmda astoydil bo'lsa tirishqoq bo'lsa lekin alloh taologa sodiq bo'lmasa alloh unga bu narsalarni na bermaydi vallohu alam men mana shunday tushunaman atrofimda shundaylardan biri gapirayotgan bo'lsa bu narsani anglab yetaman garchi turib rosa hissiyot bilan gapirsa ham lekin unda qiymatli narsa topa olmayman demak olim odam avvalo taqvodor bo'lsin ekan demak taqvo masalasi ikkilamchi masala emas balki ulkan ahamiyatga ega bo'lgan asosiy narsa ekan endi taqvodor bo'lish masalasidagi ikkinchi nuqtaga kelamiz ki bu ilmiga amal qilishdir hatto ba'zi ulamolar olim kim degan gapni sharhlab ilmiga amal qiladigan inson deyishgan chunki o'zi bilganiga amal qilmasa bu odam g'irt yolg'onchi bo'ladi masalan bir odam hanafiy mazhabiga din sifatida munosabatda bo'lmasa balki men hanafiy fih fakultetida yoki universitetda dars beraman shu yerdan oylik olaman deb e'tiqod qilsa mazhabni amal qilinadigan din deb bilmasa bu ilmda faqat tilda gapirish bilan cheklansa bunday odamga qanday qilib ishonish mumkin bundaylar yuqorida aytganimizdek faqat chiroyli gapirishni biladi xolos lekin mohiyat degan narsa yo'q xo'sh qanday ishonamiz unga shar'iy ilmlar boshqa ilmlardan tubdan farq qiladi boshqa ilmlar asosan hunarlar kasblarga oid bo'ladi duradgor usta temirchi tabib muhandis va hokazo bular kasblardir bunga bizning aloqamiz yo'q shariat ilmi esa dunyo va oxirat ilmidir bu dindir e'tiqoddir garchi fih bo'lsa ham shuning uchun ham o'zimiz shu dinni o'rgatib ta'lim berib o'zimiz unga amal qilmasak undagi barcha narsani allohga ibodat qilinadigan diniy ta'limot deb e'tiqod qilmasak bu ish aslo to'g'ri kelmaydi xo'sh inson bu ilmni din deb e'tiqod qilsa endi buning hukmi qanday bo'ladi dinga amal qilish farz bo'ladi vojib bo'ladi agar amal qilmasa unda bu odam fosiq bo'ladi ilm borasida unga e'tibor qilinmaydi demak mo'tabar olimning ilk belgisi taqvodorlik ekan bizga nisbatan omonatdor ishonchli bo'lishi kerak ekan gapirayotgan ilmi sahih to'g'ri ilm bo'lishi kerak ekan bu esa hozir aytganimizdek faqat alloh taolodan bo'ladi undan tashqari bu ilmga amal qilish ham kerak odam o'zi aytayotgan gapga amal qilmasa unga na e'tibor qilinadi na ilmi olinadi na ahamiyat beriladi bu gaplarni hammamiz tushunib oldikmi juda yaxshi Mutabar olimdagi ikkinchi shart aytayotgan narsani fahmlashdir xo'sh bu odam o'zining gapini fahmlayotganini men qayerdan bilaman buni bilish uchun uni aytgan gapi haqida savolga tutish kerak bo'ladi masalan u menga bir jumla aytdi deylik undan buning ma'nosi nima buning ma'nosi qanday deb so'rayman agar u gapini ilmiy aniqlik bilan to'g'ri tarzda sharhlab bersa demak u olim bordiyu sharhlash o'rniga bog'dan tog'dan gapirsa unda biz fiq yoki aqoid fanidan ilmiy darsda emas maviza yoki xutbada o'tirgan bo'lamiz ilm esa mavizadan ma'ruzadan farq qiladi chunki ma'ruza avomga qilinadi sizdan faqat avomning qalbini harakatga keltirish dinga targ'ib qilish dinga yaqinlashtirish talab qilinadi lekin chuqur ilmiy gaplar bo'lmaydi olim esa boshqa masala olim aytayotgan narsasini tushunadigan uning ilmini biladigan odamdir bunga o'tgan suhbatimizdan misol keltiraylik ularga qani menga maqosid nimaligini tushuntirib berchi desak bilishmaydi rostdan ham bu maqosid ilmi nima o'zi darvohe ilm fanda qabul qilingan qonun asosiy qoidalardan biri shuki ilm g'oyalarni maqsadlarni natijalarni o'rganmaydi boyagi maqosid esa aynan g'oyalar degani ular esa maqosit haqida minglab kitoblarni ko'rib shuni ilm deb atashadi holbuki ilmdagi asosiy qoidalardan biri g'oyalarni izlamaslikdir demak o'shalar o'zi yozayotgan narsalarni o'zi anglayaptimi kitobning boshiga ki, shunaqa qangi zo'r muqaddima yozib qo'yadiki bu odam kelajakda islom o'lkalarini qaytarib xalqni ozodlikka chiqaradi deb o'ylaysan lekin kitobning davomini o'qsak, bironta yangi narsa yo'q hech narsa yo'q ong degan narsa yo'q 3 sahifa 2 sahifaga teskari to'rtinchisi uchinchisiga to'g'ri kelmaydi ommaviy gaplar qani ilm agar o'sha odam aytayotgan gapini anglasa shularni yozarmidi agar aytadigan gapini anglasa umumiy qoidalar bilan fatvo berarmidi axir bular umumiy gap so'zlar bo'lsa sen shulardan fatvoga eshik ochib oldingmi unday bo'lsa hamma din bilan o'ynashaveradiku amallar maqsadga ko'radir deyaveradiku xo'sh shunday fatvo berayotgan odam gapirayotgan gapini o'zi anglayaptimi ma? agar mana shu jihatlarga qarasak ko'p narsa oydinlashadi men salaf solihlarning fahmiga ko'ra qur'on va sunnatga amal qilaman deydi nima deganni o'zi tushunadimi salaf solihlar kim o'zi ularning gapini qay tarsda tushunish kerak ularni qanday ajratamiz yo'q ular buni umuman bilishmaydi men bu narsani bir necha kishida kuzatdim o'zaro bahs munozara qilardik ular o'zicha katta shayxlar hisoblanadi ularni mana shu buzuq g'oyaning ustunlaridan biri deb bilishadi ustun deb nomlashadi bu shaharda to'rtta ustun bor mana bu to'rtinchisi ularning kattasi deyishadi keyin uni savolga tutsangiz hech narsani tushunmaydi unga faqat o'sha bechora tolibi ilmlar borishadi u esa ularga biz har bir ishda işte faqatgina oldin o'tgan mushtahidlarning gapiga amal qilamiz deydi xo'p o'sha olimning gapi sahihligini qayerdan qanday qilib bilasan bu mushtahidning qavrini qanday sharhlaysan qanday qilib axir axir hech narsani tushunmaysanku demak agar bular nima deyayotganini anglasa shu tushunchalarni o'ylab toparmidi yo'q aslo bu mutaassiblik deyishdi sen taassubning ma'nosini bilasanmi o'zi yo'q bilmaydi agar hadis sahih bo'lsa deydi xo'p hadis sahih bo'lsa o'sha mening mazhabim degan gapning ma'nosi nima tushunasanmi yo'q tushunmaydi chuqurroq qaraydigan bo'lsak bu davramizning boshidan beri biz raddya qilayotgan shubhalarning barchasi mana shu nuqta atrofida aylanadi gapirayotgan odam nima gapirayotganini anglamaydi fahmlamaydi tushunmaydi agar aytayotgan narsasini fahmlaydigan ongli odam bo'lganida tashaddud maktabini ham tahallul maktabini ham ko'rmagan bo'lardik lekin biz faqat gapni biladigan ilm bilan mavizaning farqiga bormaydigan odamlar bilan sinovga uchrayapmiz xullas ilm qoidalardan iborat gapirayotganingda har bir harf so'z va jumlaning ma'nosini bilishing kerak lekin maviza ma'ruza vaz bunday emas ma'ruza faqat alloh azza va jallani eslatishdan iborat bo'lgani uchun unda bunday qoidalar yo'q biz shu tarzda mana shu muammolarga uchradik yana bir gap buni o'tgan suhbatlarda ham aytgan edim boyagi odamlar gapirayotganda bahs munozara qilaman desangiz ularga boshqa mavzularni ochishingiz shart emas siz ular bilan faqat ular aytayotgan mavzuda tortishavering sizga biron mavzuni ochib gapira boshlasa unga buning ma'nosi nima nima uchun bunday deding desangiz bo'ldi bir daqiqalik gapining o'zida ahvol og'ir shu bir daqiqalik vaqtda munozara qilsangiz tamom chunki gapi qup quruq chunki ular agar universitet professori bo'lsa ham katta shayxlardan va hokazo bo'lsa ham nima deyayotganini tushunmaydigan odamlar oldingi darsda aytgan edim hozirgi kundagi asosiy muammoyimiz johillik ilmsizlikdir qachon birov bilan munozara qilib qolsam ularga aytardim oramizdagi muammo bitta narsa ma'lumot yo'qligi der edim boshqacha qilib aytganda johillik agar sizda to'g'ri ma'lumot bor bo'lsa siz bilan ixtilof qilishim mumkin emas siz yo ya bu yerda yo ya u yerda sahih ma'lumotga ega emassiz sizning muammoyingiz ma mana shu şu derdim shuning uchun ham agar u besh o'nta jumla aytsa shu o'nta gapida yigirmata xato chigallik bo'ladi agar unga xo'p mana shunday de dedingiz shuning nimaligini bilasizmi deb gapiga qayta to'xtalsangiz boyagi gapi noto'g'ri ekani ma'lum bo'ladi keyin ikkinchi jumlasini tekshirasiz u ham xato bo'lib chiqadi uchinchi jumla ham xato oxirida shu narsa oydinlashadiki u natijani o'zining xulosalarini buzuq poydevor ustiga qurgan ekan xo'sh agar natija noto'g'ri asoslar ustiga qurilgan bo'lsa qabul qilinadimi yo'q chunki bunday natija to'g'ri bo'lmaydi biz hozir aynan shu nuqtaning oldidamiz olim kim aytgan gapini yaxshi biladigan odam sizlarga mashhur alloma halil farohidiyning mashhur gapini o'qib bermoqchiman odamlar to'rt xil bo'ladi birinchisi biladi va bilishini ham biladi bu odam olimdir unga ergashinglar bu nima degani u gapiradi va gapirayotgan narsasini fahmlaydi bundaylarni mahkam ushlanglar degan lekin bunday zotlar juda kam ikkinchisi biladi lekin bilishini bilmaydi u uxlayotgan odamdir uni uyg'otinglar demak bu odamda to'g'ri ma'lumotlar bor lekin u bunga e'tibor bermaydi undan foydalana olmaydi uchinchisi bilmaydi lekin bilmasligini biladi bunday odam bilmaydi lekin bilmasligini o'zi biladi u to'g'ri yo'l izlayotgan odamdir uni yo'llab qo'yinglar bu yaxshi odam bilmasligini tan oladigan o'rgatsa o'rganadigan odam shuning uchun ulamolar johillikni ikki qismga bo'lishadi basit ya'ni oddiy johillik va murakkab johillik usul fixda shunday basit johillik o'zi aslida ayb emas chunki hammamiz ham johil ilmsiz holatda tug'ilganmiz bundan tashqari bu johillik insonni o'rganishdan to'smaydi o'rganishdan to'sadigani murakkab johillikdir keyingi xarakter mana shu haqida biroz oldin aytganimiz esa oddiy johillikdir u odam bilmaydi lekin o'rganishga tayyor bo'ladi shuning uchun unga yo'lni ko'rsatib qo'yinglar deyilyapti lekin bugungi kunda biz ko'p aziyat chekayotgan eng katta balo endi aytadiganimiz to'rtinchi toifadir to'rtinchisi bilmaydi bilmasligini ham bilmaydi bunisi shaytondir undan uzoqroq yuringlar boyagi aytganim xuddi shu emasmidi ha u shaytondir u balki men bilmasman deb umuman o'ylamaydi mana shu murakkab johillikdir u o'rgatsangiz ham o'rganmaydigan qabul qilmaydigan odam bu esa aybdir oddiy johillikning o'zi ayb emas edi lekin murakkab johillik mutlaqo aybdir chunki o'zi bilmaydi lekin bilmasligini ham bilmaydi darhaqiqat tahallulchilar bilan ham tashaddudchilar bilan ham duch kelgan muammomiz mana shu ular ilmdan johil ilmni tushunmaydi dalil shuki ularning birortasi fih bo'yicha birorta kitob o'qimagan birorta matnni ham avval ham aytganimizdek fihni bironta muhtaram shayxning qo'lida to'g'ri fahmlagan holda o'rganish kerak agar o'shalar shuni anglab yetsa mana shu xato tushunchasi bilan maqosid haqida qoidalar haqida gapirmas edi mazhablarni tana qilishga jur'at qilmas edi demak bu qoidaga ko'ra odam qanday bo'lishi kerak ekan boya aytganimizdek nima deyayotganini fahmlashi tushunishi bilishi kerak ekan aytayotgan gapini fahmlasin mana sizlar ko'plab fiqiy matnlarni sharhlarini ko'rasiz matnlarga sharh yoziladi demak avval sharhlarda aytilgan gaplarni o'zimiz tushunib olamiz keyin o'zimiz boshqalarga sharhlaymiz sharh kitoblarga ham sharhlar yozilgan to'g'rimi demak hozir mavjud ilmlar qandaydir tushunarsiz ilmlar emas ekanmi albatta hammasi tushunarli ma'lum ilmlar ularni sharhlaymiz tushuntiramiz va hokazo davom etaveradi endi uchinchi shart fatvoda to'rt mazhabdan chiqib ketmaslik kerak bu ham bir qoida tasavvur qiling bir kishi fiqdan gapiryapti men fizika yoki boshqa fandan gapiradigan odamni aytmayapman din haqida fiq va fiqiy ahkomlar haqida gapiryapmiz xullas faraz qilaylik o'sha odam buning hukmi deb biror narsaning hukmini aytdi deylik hukmni aytishda <laughs> gapini birorta <laughs> mazhabga tegishli demay aytdi agar u hanafiy olim bo'lsa hukmni hanafiy ulamolardan <laughs> keltirganini bilsak bu boshqa gap lekin biz hozir bu haqda gapirmayapmiz demak boyagi odam birorta mazhabga nisbat bermayapti deylik u holda bu katta muammo bo'ladi bu odam fiqning o'ziga yarasha qonun qoidalar mazhablar borligini hali tushunmabdi darvoqe agar hukm o'sha mazhablarning biridan olib aytilmagan bo'lsa oldingi darslarimizdagi bahslarda aytilganidek bu shar'iy hukm bo'lmaydi bu havoi nafs bo'ladi firibgarlik bo'ladi mabodo dinga qattiq qo'l davlatlarda yashayotgan bo'lsak bundaylarga shar'an ta'zir jazosi berilgan bo'lardi ilgari shunday qilingan mana ibn tami rahimahulloh o'z davrida nima uchun jazoga tortilgan chunki u kishi ayrim masalalarda fiqiy mazhablardan chetga chiqib fatvo bergan shuncha obro'siga hurmat e'tiborga qaramay ilm qoidalaridan chetga chiqdi oqibatda ulamolar uni kaltaklashga ta'zir jazosini berishga hatto qamoqqa olishga fatvo berishdi mayli hozir suhbatimiz bu haqida emas aytmoqchimizki ilm mazhablar ichida chegaralangan dasturlashtirilgan lekin duch kelgan odam kelib gapni olib qochaversa nima deysiz endi mayli ma'ruzada gapni olib qochsin sevgi muhabbat haqida olib qochsin muammo yo'q edi lekin shariat ahkomlari haqida shunday gapiradimi agar u masalalarga biror mazhabga tayangan holda xulosa beradigan olim bo'lganida nima uchun falon zamonaviy masala bo'yicha joiz deb hukm berding deb so'rasak falon qoidaga asoslanib xulosa qildim deb javob bergan bo'lardi gapi olingan bo'lardi lekin u gapni har yoqqa olib qochaveradi chunki shariatni o'rganib qo'ygan qo'chniroq shayxlardan dars olgan yoki o'zi shayx bo'lib qolgan doktorlik yoqlab qo'ygan va hokazo eng qizig'ini aytsam bir safar bir hurmatli odamdan ajoyib gap eshitgan edim bu universitetda o'ttiz yilcha shariatdan dars berib keyin nafaqaga chiqqan odam shu odam o'n yillab dars berib umri o'tgan mendek odam qur'on va sunnatga qarab gapirishga haqli emasmi deydi menga ha shunaqa bo'lib qoldi hozir mana shu narsa mezon bo'lib qoldi men shayxman hamma namozlarimni masjidda o'qiyman fihdan bironta kitob o'qimagan bo'lishim mumkin lekin doim masjidda namoz o'qiganim uchun halol haromdan gapirsam bo'ladi deyishadi go'yo dinga amal qilishni boshladim bo'ldi endi bu buyog'iga degandek avom xalqda shunaqa tushuncha bor haqiqatda bir narsa juda katta muammoga aylandi tashaddudchilar odamlarni o'zining tashqi ko'rinishi bilan aldab qo'ydi odamlar katta do'ppi kalta kiyim va uzun soqolni ko'rib aldanib qolishdi vaholanki ularning o'sha ko'rinishdan boshqa hech vaqosi yo'q edi xo'sh o'zi shu ko'rinish shariatga muvofiqmi yo'q shariatga muvofiq emas lekin sodda odamlar buni bilmaydi shuning uchun aldanib qolishdi hatto ayrimlari o'qish yozishni ham bilmasligi mumkin keyin o'sha odam shu holatda avtobusga yoki mashinaga chiqadi odamlar bu imidjni ko'rib shu haqda so'rashga tushishadi buning sababi birinchi navbatda davlatlarning beparvoligidir davlatlar xalqning saviyasini oshirishi kerak toki xalq ekstremistlarning qurboniga aylanib qolmasin odamlar nega ekstremistik tushunchaga kirib qolyapti chunki diniy tushuncha diniy ilm bilim yo'q buning ustiga ayrimlar aktyorlikni rol o'ynashni boplaydigan bo'lib ketdi oldingizga shunday ko'rinishda keladiki katta shayx ekan deb o'ylaysiz yana mana shu ko'rinishda har bir namozni masjidda o'qiydi natijada odamlar o'z öz o'zidan laqqa tushadi doim yonida misvoki bor besh mahal namozni masjidda o'qiydi holbuki u o'qimagan ilm o'rganmagan fiqdan hech narsani bilmaydi lekin avom xalq o'sha odamning oldiga fatvo so'rab boradi endi asosiy gapga kelsak hozir har xil ijtimoiy tarmoqlarda internetda har xil odamlarni ko'ryapmiz ismlarini aytmaymiz lekin internetdagi saytlari juda mashhur biroz savol yozsangiz bo'ldi falonchi falonchilarning saytlari chiqib keladi qani shulardan birortasiga qarang u yerda to'rt manhabdan biriga qarab chiqarilgan fatvo topa olasizmi mazhablarga amal qiladimi ma bular fatvoni nimaga qarab chiqarishadi mazhablarga asoslanibmi yo hadis keltirishadimi darvoqe hadis yoki oyatni istidlol sifatida ya'ni bir masalaning dalilini bayon qilish uchun keltirsangiz monelik yo'q lekin istimbot sifatida ya'ni masalaga dalil olish ma'nosida emas ularning farqi mana shunda agar siz hukmni bir mutlaq mushtahiddan olib yoki mutlaq mushtahidning biror qoidasiga asoslangan holda hukm chiqarib so'ng unga dalil keltirsangiz nur ustiga nur bo'lardi lekin ana ular boshdanoq nima qiladi istimbod qilib gapiradi taxminim bo'yicha menda aniq statistika yo'q lekin kamina faqir bandaning kamtarona xabardorligi shuki deyarli barcha saytlar mana shunday mansabdan kelib chiqib fatvo beradigan fatvosini olsak bo'ladigan birorta ishonchli saytimiz yo'q balki bordir lekin men bilmayman shuning uchun menimcha deyapman internetni ko'p ham kuzatavermayman demak bizda bu borada yetarlicha muammo bor televizorda ham ana shu qo'shturnoq ichidagi muftiylar telekanallarda ham o'sha qo'shturnoq ichidagi muftiylar fiqiy saytlarda ham yana shu muftiylar bular kitoblar ham yozadi fiqhga oid haqiqiy ilmiy kitoblar o'rniga mavizaga o'xshagan kitoblar to'lib ketdi ichidagi gaplar ichidagi gaplarda puxtalik aniqlik yo'q kamiga birorta fiqiy mazhabga asoslanmagan demak olimga qo'yiladigan shart shuki u mazhablardan chiqmasligi kerak bu gapni qayerdan olding dersiz butun boshli tariximiz mana shunday tarixning barcha jabhalarida qozilik ham birorta mazhabga ko'ra bo'lgan fatvo ham xuddi shunday sizlarga ibn tami misolini keltirib o'tdim bu qonunga qarshi borgan har qanday odam ta'zirni yer edi jazoga tortilardi ilm qoida demakdir tariximizda qaysiki qoidalar yozilgan kitoblar yoki ulamolarni ko'rmaylik albatta shu mazhablarga tobe bo'lishgan shuning uchun fih ahli sunnaning nazdida mazkur mazhablarga tegishli ilmga aylanib ketgan agar siz fiqdan gapirmoqchi bo'lsangizu lekin gapingiz mana shu mazhablarga asoslangan bo'lmasa unda siz qaysi ilm bo'yicha gapiryapsiz bilmaymiz musiqami u yoki boshqa narsami bilmaymiz har holda fiq emas bu fiq mana shu aytganimizdir barcha fiq kitoblari mana shunday yozilgan buni barcha ulamolar butun tarix tasdiqlaydi yuqorida ham mana shu qimmatbaho gap aytilgandi haq haqiqat mazkur to'rt mazhabdan tashqariga chiqmaydi bunga ijmo bog'langan shuning uchun bu gapga qayta to'xtalib o'tirmaymiz endi to'rtinchi qoidaga kelamiz shoz ilmga ergashmasin yoki uni qabul qilmasin shoz ilm nima degani keling buning umumiyroq qisqa lo'nda ma'nosini bilib olamiz chunki suhbatimiz umumiyroq uslubda hamma narsa batafsil aytib o'tirilmaydi shoz bu ijmoga muxolif narsa ya'ni ijmoga zid keladigan gap bironta masalada bir xulosaga ijmo qilingan bo'ladi siz esa ushbu ijmoga muxolif tarzda fatvo berasiz mana shu shoz ma'lumot bo'ladi bu narsa rad etiladi aslo qabul qilinmaydi masalan bir kishi ijmoga xilof bo'lgan narsalarga fatvo beryapti deylik internetni kuzatib borayotgan bo'lsangiz hozirgi kunda shariat ilmlaridan gapirayotganlar bu ilmlarga xuddi kimningdir shaxsiy fikriga qaragandek qaraydigan bo'lib qolishgan mening fikrim sening fikring sen doktorsan men doktorman sen shayx men shayx sening qarashing nima va hokazo bu mutlaqo noto'g'ri ilm bu qoidadir biz ana shu qoidalarga bo'ysunamiz ilmni shular vositasida o'rganamiz ana ular tasavvur qilgandek ana ular o'ylaganidek shaxsiy fikrlar shaxsiy qarashlar emas bu lekin hamma yoqda ochiq oydin shunaqa shariat ilmidan gapirayotganlarning deyarli to'qson to'qqiz foizi mening fikrim sening fikring deyish bilan ovora bugun mashhur bir odamning bir gapini eshitib qoldim mening fikrimcha murtadga o'lim jazosi yo'q deyapti keyin bunga dalil qilib nihoyatda g'alati g'aroyib narsalarni keltira boshladi ham mana shu gapiga dalil sifatida makka fathini zikr qilib voqealarni biri bog'dan biri tog'dan qilib aytib ketdi lekin gapida umuman maqsadga tegishli biron narsa yo'q edi mening qarashim shunday mana shu haqiqiy erkinlikdir biz e'tiqod erkinligiga chaqiramiz deydi bu bir misol xolos bugun bittasining shunday deganini eshitdim xolos yana bittasi betahorat odam muzhabni ushlasa bo'ladi deydi vaholanki bu gapning mazhablarga muxolif ekani ma'lum va mashhur yana biri yupqa javrobga mas tortish joiz deydi xo'sh bu gap barcha mazhablarga xilof bo'lsachi fuqarolardan birortasi buni joiz demagan birortasi yana bittasi kelib ayollar halqali tilla taqinchoq taqishi joiz emas deydi falon joiz emas piston joiz emas deydi va hokazo fatvolar chiqaradi endi tashaddudchilarga tahallulchilarga e'tibor bersangiz ular berayotgan fatvolarning katta qismi aksari ijmoga xilof fatvolar ekanini ko'rasiz demak kelib kelib shoz nomaqbul masalalarni olish ular uchun oddiy holga aylanib qolgan bir kishi biror masalada ijmoga xilof gapirayotgan bo'lsa bu borada ijmo borligini bilmasa kerakda deb unga kechirasiz bu borada ijmo bor edi desangiz darrov to'xtasa bo'ldi bular boyagi yaxshi odamlar bo'lardi yo'q afsuski u qanaqa ijmo men bunaqa bir hadis ko'rmadimku deydi e qoyi bunga nima deysiz ilmda nimaga arziydi bu gap hech narsaga arzimaydi bu holat ummatning boshiga bitgan balo bo'ldi mayli beshinchi shartga o'tamiz bu olim mazhabdagi mo'tamad ya'ni suyaniladigan qavulni bilishga layoqatli bo'lishi kerak bu odam puxta ilmiy malakaga ega bo'lishi biror mazhabni chuqur egallagan bo'lishi lozim fatvo berganda masalan hanafiy mazhabining duch kelgan gapi bilan fatvo bermasin balki mo'tamad qavulni o'rganishga uni hozirgi kunimizga moslab tushunishga layoqati yetsin bu gap jamiyatda qanday akslanishini ham bilsin mo'tamad gapni ajrata oladigan uning dalilini asosini biladigan uni voqelikka tadbiq qilish qoidalarini tushunadigan bo'lishi kerak demak bu shaxs mo'tamadni biladi bir mazhabni lozim tutgan bo'ladi bugun suhbatni shu bilan tugatamiz chunki bu mavzuda ham gap ko'p shunday qilib bir odamni qachon mo'tamad olim der ekanmiz qachonki u mazhabni tutgan to'rt mazhabdan chiqib ketmagan bo'lsa tushundingizmi avvalambor uning barcha fatvosi bir mazhabga ko'ra bo'ladi shunga ko'ra qaysi bir shaxsni olsak uning amalida ham ta'lim berishda ham fatvosida va umuman hayotida ham fiqhiy mazhabi bo'lmasa bu odam olim emas bunday odamni to'g'ridan to'g'ri hech ikkilanmay ilm va fiqh ilm doirasidan chiqarib yuboramiz boshqa sohada olim bo'lishi esa boshqa masala mazhabga tobi bo'lgandan keyin birinchi navbatda ilmni chuqur o'zlashtirgan mazhabdagi mo'tamad qavlni biladigan bo'lishi kerak bu esa undan ko'p harakat jiddi jahd talab qiladi biz uning fiqiy malakaga ega bo'lishini istaymiz biroz mavzudan chetlashsak fiqhiy malakani qanday shakllantirish mumkin bunga kirishishdan oldin biroz orqaga qaytamiz siz oldinroq faqih odam taqvodor ilmiga amal qiladigan bo'lsin degandik to'g'rimi sal oldinroq yana nima degandik aytayotgan gapini yaxshi bilishi anglashi kerak to'g'rimi to'rt mazhabdan chiqmasligi lozim buni ham aytganmidik shuningdek mazhabdagi mo'tamad qavni biladigan ilmni o'rganish va o'rgatish jarayonlarida fatvo va dars berishlarida bir mazhabni tutgan bo'lishi kerak degan edik de. to'g'rimi mana shu so'nggi nuqta edi biz shaxslarni ajratib olsa bo'ladigan sifatlarni gaplashayotgan edik shunda de. boya aytib o'tilgan yo'nalishdagilar qay holatda ekani oydinlashib boradi xo'sh <laughs> fihiy malaka qanday shakllanadi fiqiy malaka ya'ni ilmiy qoidalarni ko'p o'rganish bilan shakllanadi masalan <messizlik> mening xotiramda zehnimda mingta qoida turibdi deylik agar ular ikki mingga yetsa fiqqiy malakam yanada kuchliroq bo'ladi shu tarzda sekin sekin xotiramga besh ming yetti ming ellik ming min, yuz ming va yarim million ilmiy qoida joylashib boraveradi demak xotirangizda ilmiy qoidalar qanchalik ko'payaversa siz mukammal fiqiy malaka tomon yaqinlashib boraverasiz fiqiy malakaning tarifini bundan oldin ham bir necha marta aytib o'tgan edik faqihning tahrij tarjih tamyiz va taqrir qilish layoqati demakdir faqih odam zakovatli demakdir faqih odam zakovatli bo'ladi fiqiy malakasi yuqori odamda ilmiy saviya nihoyatda yuqori bo'ladi xo'sh odamlar bu borada bir xil bo'ladimi yoki har xil bo'ladimi albatta juda turli tuman bo'ladi bitta saviyada bo'lmaydi qanday qilib odam yigirma ming o'ttiz ming yoki qirq ming qoidani yod bilishi mumkin boya ham aytdik ilmiy matnlarni ko'p o'qish bilan yod olinadi doim matn ketidan matn sharh ketidan sharh o'qib boraversak xotirada ko'proq qoidalar o'rnashib boradi masalan quduriyni o'qisak kafolat beramanki xotirada o'n mingtadan kam qoida qolmaydi bitta quduriydan shuncha keyin viqoyani o'qisam xotiramda o'ttiz ming qoida qoladi deyishimiz mumkin ya'ni ixtiyorni ham o'qisam zehnimda yuz mingta qoida joylashadi va hokazo lekin bu oddiygina o'qish degani emas balki puxta o'zlashtirish yodda saqlash va chuqur egallash nazarda tutilyapti to'g'rimi kim ustozlar huzurida matnlarni sharh kitoblarni birma bir o'qiyversa bunga erishadi demak fiqhiy malakani shakllantirishdagi eng birinchi qadam ustozlar qo'lida yaxshi fahmlash jiddiylik bilan o'qish ekan qanchalik ko'p o'qisam va bunda bardavom bo'lsam o'sha malakani qo'lga kiritishga shunchalik tayyor bo'lib boraman endi bu malakani shakllantirishning ikkinchi omiliga kelsak buning uchun kishi izlanishda jiddijahd qilishi kerak ya'ni doim o'qish bilan band bo'lsin tarix kitoblarini ham ko'rsin har xil mavzularga qiziqsin ilgari ko'zi tushgan falon masalani to'liq o'rganish uchun besh oltita kitobga murojaat qilsin va hokazo chunki izlanish dunyoqarashni tushunchani aql idrokni kengaytiradi xulosa qilib bu malaka haqida uchta narsani aytmoqchiman birinchi shayxlar ustozlar qo'lida ko'p o'qish ikkinchi chuqur izlanish va ilmiy bazani zaxirani dunyoqarashni kengaytirish shunda ustozdan o'tadigan shogird bo'ladi masalan ibn obiddin rahimahulloh shokir aqqodning qo'lida halabiyning qo'lida o'qigan lekin ilmda ulardan o'zib ketgan chunki u juda ko'p izlanishi bilan mashhur edi u yozgan risolalar kitoblar juda ko'p u deyarli hamma kitoblarga sharh yozgan hoshiyasidagi har bir masalada yigirma o'ttizta kitobga murojaat qilgan hatto mashhur gaplarga ko'ra uyida aylana stollar turarkan kitoblarni atrofiga qo'yib olar kan har bir masalada kitoblarni aylantirib falon masalada falonchi nima degan pistonchi nima deganini ko'rib chiqarkan <laughs> haliyam bu zot yosh vafot etgan qirq ellik yoshda vafot etgan shunday <laughs> bo'lsada ibn obidin ilmda juda katta maqomga yetgan yana bir misol sifatida mashhur g'azoliyni olaylik o'z zamonasida yer yuzida unga teng olim bo'lmagan butun dunyo ulamolardan o'zib ketgan buning ortida esa ko'plab kitoblari ilmiy izlanishlari hamda foydali bahslari tadqiqotlari turibdi masalan abdulhay laknaviyga qarang bor yo'g'i o'ttiz to'qqiz yoshida vafot etgan lekin e'tibor <laughs> bering o'nlab risolalari bor yozgan kitoblari taxminan bir <laughs> yuz qirqtaga yetadi bu zot ham juda ko'p izlanishda bo'lgan o'nlab risolalar <laughs> yozgan birgina masalani yigirma o'ttizta kitobdan tekshirib o'rgangan ko'rinib turibdiki izlanish sharh yozish yoki ya sharhlarni ko'rish kitoblarga uzluksiz murojaat qilish juda muhim masala ekan birgina masalani yettita kitobdan o'nta yoki o'n beshta kitobdan ko'rib chiqish kerak afsuski hozirgi zamonning mazhabiy maktablarida shu narsa muammo bo'lib turibdi aksar shayxlar mudarrislar faqat quduriy matnini viqoya matnini quruq o'qib qo'yadi xolos talaba kitobni eskicha uslubda shayxdan bir marta eshitgan shu bilan bo'ldi o'zi kitob ko'rmaydi izlanmaydi har kuni bir necha soatlab kitob o'qiydigan izlanadigan kutubxonasi yo'q vaholanki izlanish ilmiy saviyani kengaytiradi sizni to'g'ri va chuqur fahmlash orqali masalalarning illatlaridan sabablardan boxabar etadi uchinchisi dars berish tadris ya'ni dars berish olingan ilmni mustahkamlashdir vaqt o'tishi bilan nuqsonli yoki sifatsiz bo'lib borishi mumkin kuchaymaydi chunki agar siz doimiy izlanishga ilmni ko'paytirishga rioya qilmasangiz ilk bor dars berganingizda yuzta da ma'lumot aytasiz ikkinchisida to'qson beshta ma'lumot aytasiz uchinchi darsda saksonta aytasiz va hokazo uzluksiz izlanishda bo'lmasangiz shunday bo'ladi boryi dars berishning o'zi bilan cheklanib qolsangiz tez orada ma'lumot yetishmovchiligi yuzaga keladi shuning uchun ba'zi professorlar universitetda yigirma yil dars bergan bo'ladiyu lekin ma'ruzasi hech narsaga arzimay qoladi chunki u bo'ldi men hamma ilmni o'qib tugatganman deb hisoblaydi shuning uchun o'sha bir xil eski ma'lumotlarni yigirma yil takrorlayveradi qaytaraveradi oxir oqibatda buning to'rtdan uch qismini esidan chiqarib yuboradi kamiga o'sha boriga ham har xil gap aralashib noto'g'riga aylanib ketadi demak ikkinchi jihat izlanish ekan izlanishni tahqiq qilish tadqiq qilish kitob yozish tarjima qilish yoki sharh yozish kabi turli ko'rinishlarda olib borish mumkin buning turgan bitgani foyda uchinchi jihati esa dars berish ekan talabaga dars bersangiz zehningizdagi ma'lumotlar mustahkamlanib boradi dars berish orqali ilm xotiraga mustahkam o'rnashadi chunki dars berish uchun ma'lumotingizni qayta qayta tayyorlaysiz talabaga bir necha bor takrorlab aytasiz bot bot tilga olasiz shunday qilib sizdagi bilimlar ilmiy qoidalar toshga o'yilgandek mustahkam bo'lib boradi bu juda muhim ko'p ko'p dars bermay turib ilmni chuqur o'zlashtirish juda qiyin inson toqati yetgancha dars beraverishi kerak lekin dars berishdan maqsadi men katta olimman deyish bo'lmasin katta olim bo'lgani uchun emas balki o'rganish uchun o'rgatsin dars bersin <laughs> masalan siz quduriydan 10-inchi, o'ninchi yigirmanchi boringki o'ttizinchi marta dars berayotgan bo'lsangiz ham hali hanuz undan ma'lumot olib istifoda qilayotganingizni sezasiz bugun fiqiy malakaning 3 jihati haqida umumiy gaplashdik Boy aytganimizdek hozir uni batafsil o'rganmaymiz inshaalloh kelgusi safarlarda fiqiy malaka haqida alohida davra tashkil qilamiz mo'tabar faqihning me'yorlari haqida to'liq bir davra qilamiz shu haqda gaplashamiz o'shanda barcha tafsilotlarga to'xtalamiz hozirgi darsimiz esa ularga debocha edi shuning uchun umumiy lavhalar berib o'tdik umumiy tavsif berdik ya'ni muqaddima qildik xolos endi yakuniy xulosa qilaylik ilmni to'g'ri tushunish shayxlar qo'lida tahsil olish orqali kafolatlanadi bu esa bizdan juda ko'p kuch jiddi jahd talab qiladi avval ilmning qoidalarini mo'tamad kitoblardan ustozlar qo'lida o'qib o'rganib olamiz shunda ilmimizning yarmi sharqda qolgan yarmi g'arbda qolib ketmaydi undan tashqari odoblarni ham o'rganamiz to'g'rimi buni bilasizlar ilm va odob keyingi jihat tafakkurni dunyoqarashni tushunchani kengaytirish uchun ko'p izlanish kerak va nihoyat ma'lumot va qoidalarni zehnda mustahkamlash uchun dars berish kerak mana shu narsalar fiqhiy malakani shakllantirishda katta yordam beradi